O'z diyorini qo'lga qalam olgan odam baribir o'z diyorini kuylaydi. Mana bir 10 tadan ziyod shu Yozyovon haqida she'r yozganman. Hozir bir eshitmagan she'rlaringni o'qib beraman endi. O'qing. Shu adabiy Men tug'ilib o'sgan elimni, gullarga kon bo'lgan cho'limni, bosganimda ravon yo'limni jo'shib jo'shib kuylagim kelar. Nelar kechmish seni o'yingda, to'y bo'lmoqda har bir uyingda, aziz yurtim, bugun to'yingda ta'rifingni kuylagim kelar. Seni yurtim derlar Yozyovon, baxtimizga doim omon bo'l, kelajaging bo'lsin deb hamon madhingni men kuylagim kelar. Shirindayin dilbarlaring bor, o'g'lonlaring Farhodday shunqor, qo'llarida jaranglasa tor, ilhom olib kuylagim kelar. Turli millat yasharlar inoq, g'amu anduh ulardan yiroq, shoirim yo'q demagin biroq, she'rlar yozib kuylagim kelar. Kelajaging oldinda hali, so'zlarim bor senga aytgali, goho bo'lib Hofiz Sherali, yurtim, seni kuylagim kelar. Adabiy muhitga.